Azobunachilar 2001 yılda ishlab chiqarilgan qizil svetda mana tikuvimiz. Kraskalari toza, yurish-turishlariga. Azobunachilarim 2000 yılda ishlab chiqarilgan tikuvimiz. Kraskalari toza, mana ideal sostenasi. Poliçukur, hamas kapuluyor, yumuşak palo. 97 yılda ishlab chiqarilgan tikuvimiz. Navbatdagisi mana ko'rib turibsizlar. Kimning kami bor? Kelishtirib beramiz. Bermayotganimiz qancha naqdga mas bozorda? Hozirgi paytda? Hozirgi paytda 17 obunachilar 2002 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, tikuvimiz. Kraskalari qanaqa buni? Ha, mashina butun ham. Xudo xolasa. Nech pul deymiz aka narxini? 2,5 ming kami bor. Baho berishayotgani qancha bo'lyapti hozirgi paytda? 19-gacha tirishlik qiladiganlar berdi. Ha, 19. 97 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, qizilda endi svet, ha? 97 yilda ishlab chiqarilgan tikuvimiz, oq svetda. Pulti ham bor buni. 97 yilda ishlab chiqarilgan. Ha, 8 mi? Koreyski bu. Bo'laveradi, sakadiska balon, kraska qanaqa? 1200 ga ketadi. Shu yerda mashinasi. Bir variant yo'llariga bir bank bir 600-500 pulimiz bo'lsa. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarim, hammalaringizga juma ayyom muborak. 6-may Andijon mashina bozoridan tikuvlardan syomka qilganmiz. Bu qismimizga, bu qismga qo'limizdan kelgancha variant bank qilib beradigan hamyonbop qilib 1200 ming dollargacha tikuvlarni olganmiz. Yili yangilari har xil qilib qo'limizdan kelgancha keyingi qismlarga etapma-etap bog'lasa Damas, Martis, Spark, Lacetti, Gentra, Pentra qilib bog'lasa videolarimiz yakunlaymiz. Etapma-etap chiqadi. Like bosamiz, sog' bo'linglar, keyingi qismlarda ko'rishamiz. Savdo zinc magazinida bir oy davomida Ramazon oyi munosabati bilan skidkalarni qabul qiling. Davlenani oshib ketish yoki o'z davlenani tushib ketishni holatlarda mana bunaqa tabiiy tanlangan mahsulotlarimiz bor. Qur'on oyatlari asosida tanlanadi. Mana 100% halol mahsulot, saxr diabet paydo bo'ladi. Ush narsani tabiiy yo'qotib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimiz bor. Gemoroy, prostatitni yo'qotuvchi, buyragida, jigarida tosh to'planadi akalarimiz bor. Ush narsani tabiiy ravishda tushirib beruvchi mahsulotlarimiz, yosh bolalar bo'lishi mumkin, siyib qo'yish mumkin. Mana mahsulotlar juda ham zo'r yordam beradi. Zarinani o'tkirlashtirib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimiz. Mana Ramazon oyi sizlar uchun spetsialni mana shu mahsulotlarga kishi ham kichkina tashlashtirib beruvchi tabletkalarimiz bor. Videoni pastida nomer qoldiraman. Rossiya va O'zbekistonda dastavkalarimiz bir kunda. Azobunachilar 2001 yılda ishlab chiqarilgan qizil svetda mana tikuvimiz. Kraskalari toza, yurish-turishlariga xudo xolasa gap yo'q amaki. Balonlari yumshoq, balonlar qo'yib qo'yilgan mana holati ko'rinayotgan bo'lsa va choklari. Kraskasi toza. Xo'p, buni endi motorlarni bir ko'rsatay. Motor xadavoy, korobka. Yaxshi deyishdi, oldilari pechat, Delcor akkumulyator. Mana bu tomonlari ko'rinayotgan bo'lsa 2001. Oldilari pechat ekan-a? Sizni mashinangizmi bu? O'zi minib yurgan. Yo'q, gap yo'q, lekin ichlari mana. Xo'p, Pollux sedina holatimiz. Korobka 5 tali magnitofongacha bor. Yurgani 200 mingmi? O'zini yurish. Ha. Ishlayapti tablo. Bo'ldi. Choklarimiz ko'rinayotgan bo'lsa, zavodskiy pechat. Tinig'idan minaman deganlarga mana. Egalaridan do'stlar telefon qilasizlar. Va mana arqa holatlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Balonlari ham juda ko'p qo'yilgan. Ichlari chirimagan. Butun holatda. Va mana arqa holatlarimiz. Zapaskalari ham bor, Duram aka. Zapaskalari. Zapaskalarigacha bor. Polni shumka. Arqasini ochib yurmadik. Narxi nech pul? 3000 kami bor. Xo'p. Variant bank yo'llari bor, faqat naqdga. Baho berishgani bo'ldimi agar sir bo'lmasa? Hali berishmadi. Qancha atrofida qilsin? Bir 22-23 ta atrofida. 2,5 ta ustida. Telefon raqamingiz 90lik 541 88 55. Qayerda mashinasi hozirda? Qorasuvdiki ekan, telefon qila olasizlar. Xo'p, kelishtirib berishadi, hali baho berishmabdi. Mashina sostenasi zo'r, xohlasa kamchiligi yo'q. Tayyor ekan.
Dehqonchilik mashina. Aziz obunachilarim, 2000-yil yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz, kraskalari toza, vaqti ideal sostenasi. Polichuxol hammasi qilib bo'lgan, yumshoq balon, kraskalari toza, motor, xadavoy, korobka, chotki xudo xolasa, polnistik sumka qilingan ekan. Nu kamchiligi yo'q, qiziqqanlar bog'lanamiz, bir chiroyli qilib sizlarga ma'lumotlarni beraman, arqalari tonirovka va sumka qilingan. Mana zapaskalari. Salonni ko'ringlar. Qiziqqanlar bog'lanamiz va mana balon holatlarimiz. İçleri bana görüyorken bu ise. Balonları hem yenge kalıttı. Beş tane karopke. Barkop puyulgen. Lilolun polik çihol. Çiholları hem yenge. Gazonlar yalnız kımmatından koyuluyor. Ha, kımmat puyuluyor. Tasa puyuluyor. Arginalda titirip puyuluyor. Ha. Bana dostlar. Çiholları hem. 159 bin. Yürgeni kalı lan. Kalı. 159 bin. Magnetofon bor. Ve bana çoklarını bir kotor. Ko'rsatib o'tamiz. Zavodskoy pechat. Zavod, aka, tekshirib olinadi. Mana yurmaganidan yangisidan minaman deganlarga tayyor holatda. Dadasi gapiradiganlar. Ha. Va mana do'stlar, motor holatimiz, akkumulyator holati yangi holatda. Chokilari 2000-yil yilda ishlab chiqarilgan. Kapotgacha shumka qilib bo'lgan mashina. Detallar almashmabdi. Narxini nech bildingiz buni? 4000 dan tushib beramiz. 4000 kami bor. Ha, ko'rsatdingiz hali. Ha, ko'rsatdim. 4000 kami bor. Balonlari, diskalari, radnoy, to'tlarni ko'rsating aka. Lekin balonni anaqami? Yangi yumshoq bo'ldi. Yangi yumshoq qilib qo'ydim. Pedagog bergan bo'lsa. 159 ming qancha? Aka buni tushib beramiz xudo xolasa. Baho berishdim naqdga. 32 ga berilmadi. 3200 ga bermadingiz. Tepasiga. Variant bank yo'llari-chi? Bankka chiqadimi? Faqat naqdga. 32 ning tepasiga yursak yetar ekan. Lekin mashina ideal sostenasi. Bir nuqsoni yo'q. Telefon raqamingiz? 99lik 402-5702 raqamlariga. Ha, 5702 raqamlariga telefon qila olasizlar. Dokument shu yerda bitadi. Kelishtirib berishadi xudo xolasa. 97-yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz, navbatdagisi mana ko'rib turibsizlar. Oq svetda. Sasiyana xudo xolasa buni ham chiroyli holatda turibdi. Balonlari yangi holatda. Aka buni kraskalari qanaqa? Kraskalari 30% bo'lish kerak, bor. 30% bor. Kaltagi qanaqa? Kaltagi bor. Yemagan. Old arqalari butun. Kaltagi yemagan, shu chaqa-chuqa bezakka sachib qo'yilgan. Akkumulyator holatimiz yangi holatda. Oldinlari motorlar qilib qo'yilganmi? Qo'yilgan. Motorlar qilib qo'yilgan. Rasxoti yo'q. Detallari o'ziniki? O'ziniki. Sizga tirishchilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilikmi, tirishchilikmi sizga? Mashina tirishchilik sizga. Balonlarimiz holati. Karobka nechtalik? Karobka nechtalik? 5 ta. 5 ta karobka. Ishi holatimiz lilolun pollik. Chexol barqob qo'yilgan. Mana do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, tablo ishlamaydi ekan-a. Va mana ichki holatlarimiz, kojinik patolog, stoki holatlarini bir qator mana qatirib ko'rishinglar mumkin, qo'limdan kelgancha ko'rsatib boryapman. Va mana arqa salonlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Balonlari mana arqa balonlari chotki ekan, yangi. Pardalari ham bor ekan, arqa pardalari. Zapaskalari bor. Qozonlarimiz holati ko'rinayotgan bo'lsa, chot holatlari. Mana tonirovkalarga chiqib qo'yilgan. Nech bildingiz aka narxini buni? 2000 deyapti, o'tib beramiz deyapti. 2000 kami bor. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Bermayotganimiz qancha naqdga mana shu bozorda? Hozirgi paytda? Hozirgi paytda 17 qilishdi. 17 qilishdi.
Kusa azmaz ketib qoladi. Ketib qoladi. Xudo xolasa. Telefon raqamingiz 99 3-8 97-12 raqamlarga telefon qila olasizlar. Mashina shu yerdagi, dokumentlar shu yerda bitadi. Behijolat telefon qila olasizlar. Azobunachilar 2002 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, tik o'yimiz. Kraskalari qanaqa buni? Ha, mashina butun atak. Yurish turishlariga gap yo'q, xudo xolasa. Kamchiligi yo'q, balonlari yangi holatda. Shu o'ngi yaniga bir qator asbest qilib qo'yibdi. Bemalol tekshirib, minib ko'rib ola olasizlar. Matismi sidinalar? Matis sidinalar qop bo'lgan 2002 yilda ishlab chiqarilgan akkumulyator holati yangi holatda. Motorlari yaxshi, kamchiligi yo'q. Mana oldilari ko'rinayotgan bo'lsa, uzuni detalida radnoy holatda turibdi. Qiziqqanlar bog'lanamiz. Xo'p, balonlarimizga keladigan bo'lsak, yangi balon, yumshoq chotlari mana oralari ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'p. Korobka 5 talim bu. 5 talik Matiz sidina barqob bo'lgan rul holatimiz 250 000 yurgan. Xo'p. Magnitofonlarigacha bor. 4 talimi? Xo'p, chokilari mana zavodskoy holatda. Va mana arqa holatlar. Shumkami bu? Polni shumka bo'lgan. Shumka. Polni sti shumka bo'lgan va mana Pioneer kalonka magnitofon Matiz sidina polni sti shumka. Eshigini mana yopilishini qarab qo'ying. Men hali o'yin Nexia ham unaqa yopilmayapti hozir. Arqa holatlarimiz. Kalonkalari mana original xudo xolasa. Shumka pulni stik arqalari mana ichlari radnoy holatda o'zini chokida turibdi. Matiz sidina. Nu mashina tayyor. Xudo xolasa. Necha pul deymiz aka narxini? 2600 kami bor. Realni xaridorlarga tushib beramiz xudo xolasa aka. Bermaganmiz bo'ldim naqdga. 2052 bermadingiz. Qo'ssa yurib oladi. Variant bank yo'llari. Varianti yo'q, bankga bo'ladi. Bank orqali chiqaradi pul. 1,500 puli borga, 1000 puli borga chiqaradi bank orqali. Yo 1200 mi? 1300 bo'lsa chiqaradi. Telefon raqam bunga 93 789 91 43 raqamlariga telefon qila olasizlar. Shu yerda mashinasi. Xudo xolasa. Yana bittasi bor ekan. Sasenasi ideal xudo xolasa. Holatini mana ko'ringlar, tanaq holatda. Yili necha buni? 98-yilda ishlab chiqarilgan yangi chexollar taqishib. Kraskasini qanaqa deymiz? Buni hali tullaganasi buni. Bu emas, tullaganga sotilgan. Ustiga sepilgan. Ha, mana shunaqalar mana holatini bitta ko'rib qo'yinglar. Mash holatga sotib qo'yilgan. Ustiga bak. Ko'rinib turibdi. Chokilarini ham mana. Zavodskiy holatda turibdi, zavodskiy pechat. Mana ichlari ham manaqa joylarini ko'rishingiz mumkin. Ichki holatlarimiz. Korobka nechtalik? 5 talik korobka. Lux 5 talik 461 000 yurgan. Xo'p, magnitofon qo'yib olasizlar. Polik yangi, chexol yangi taqib qo'yilgan. Stoka holatlari butun holatda ko'rishingiz mumkin. Eshigi yopilishini qarang. Balonlari yangi. Haqiqatda mana ichlari o'zini chokida. Go'zal, go'zal, hamma yo'q go'zal. Motor kamchiligi yo'q. Yo'q, motor. Akkumulyator yangi, og'inlari. Mashinadaqa tulagani uchun, manaqa bo'lgani uchun sepilgan. Ha, mashq holatiga sachib qo'yilgan ustiga do'stlar, bemalol. Mana chokilarini ham ko'rishingiz mumkin, ko'rib o'zingizlar baho berasizlar mashinani. Va mana arqa holatiga keladigan bo'lsak, ochiq ekan-a? Arqalari. Mana balonlari. Mana shu yerda ko'rishadi ko'pchilik. Zapaskalarigacha bor va mana chok holatlari, qozonlari, mana radnoy svarka, muvarka degan joylari yo'q.
Narxini nechta bildingiz buni? Traktor 5 ta ekan. Narxi 2,5 mingdan tushib beramiz. 2,5 ming kami bor. Baho berishayotgani qancha bo'lyapti hozirgi paytda? 19gacha tirishlik qiladiganlar berdi. Ha, 19gacha. Tirishlik qiladiganlar. Ha, tirishlikka. Variant bank yo'llari? Yo'q. Faqat naqdga ketadi. Naqdga ketadi. Realni xaridorlarga tushib beramiz. Shu yerda mashinasi. Shu yerda bitadi. Dokument 5. Xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 91lik. 91lik. 479. 479. 1966. 1966 raqamlariga telefon qila olasizlar. Mashina butunligi butun ekan, ko'rdim. Ikkini yon berdi ketib qoladim, qilasizmi? Qo'shishadimi? Bo'lavora, telefon qila olasizlar, xudo xolasa. 97-yil yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, qizilda endi svet, ha? Ha, radnoy kraska. Xo'p, balonlar yaxshi holatda, radnoy kraska, propani ham bor, dokumentlari bor. Dokumentlarni. Benzin propanga yuribdi. Propan 35 talik. Dokumentlargacha bor, 97 yil. Motorlari javob. Javob qilingan, akkumulyator holati yangi, oldinlari ko'rinayotgan bo'lsa, mashina radnoy ekan, uni xolosa tekshirib, oldlari ham haqiqatda yaxshi. Orqalari ham ochiq. Karobkasi 5 talik. Xo'p, mana eski holatimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Ha, shuncha qilingan mashina, Lilolon Polichi xol barqob qo'yilgan. 5 tali karobka. 287 ming tablo ko'rsatyapti. Mashina shuncha qilingan ekan bir qator. Mana ichki salonlari ko'rinayotgan bo'lsa. Arqa holatimiz. Mashina shuncha Çotlar. Propanlar ne böyle geldi? Zor eken başında. Hazır da propan yürüptü de ama ki ha? Demek ki resmi gibi biraz biz ki ya. Biraz para vereceğiz. Narkı ne çıkıyor? Geçen gaz benzin değildi. Aha. Hazır propanı koyup koydum. Ne gülü kapıları. Bu arada ne çıkıyor narkı? 12 ge berasim aka 12 ge. Yo aka, kichcha tepalar. 16 dedim. 16 kami bor. Oz. Ozmas. Kelishtirib xudo xolasa beraman. Berasiz. Variant bank yo'llari? Yo'q. Naqdga. Telefon raqamingiz. Telefon 94lik. 432. 6328. Dokument shu yerda bitadi, shu yerda mashinasi xudo xolasa hamyonbob. Dokumentlari ham bor, gazni behijolat telefon qila olasizlar. 16 kami bor ekan, xudo xolasa. 97-yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz, oqsuvetda. Pulti ham bor buni. Ha, bor. Bo'ldi, amaki hozir. Pultlarigacha bor, kraska qanaqa deymiz? Kraska, qancha-muncha bor aka? Kaltaga yo'qmi aka mashinani? Kaltaga yo'q. Butuni? Motorlari yaxshimi? Yaxshi, motor zo'r. Motor zo'r-a? Pulti bor, oldilari. Haqiqatda o'zini germetikasi. Ha, bu tomonlari 97 yil. Magnetofon kalonkalar qo'yib qo'yilganmi? Kalonkasi. Bo'lona. Xo'p, balonlarimiz holati, Davatsko diska balon va mana ichlari ko'rinayotgan bo'lsa. Salonga keladigan bo'lsak, karobka 4 talikmi? 5 talik luks. Ishi holatimiz Lolon Polichi xol ichki salonlari. Chok holatlarimiz va mana tablo qismi 538 ming yurgan Pioner magnetofon 5 tali karobka Lolon Polichi xol. Va mana arqa salonlarimiz stokalarini qatirib ko'rishingiz mumkin. Yaxshi. Aka bagajni ochib beraymi, ko'rsataylik. Bagajni ochsak bo'ladimi? Vo. Pultga ochilar ekan-da. Zo'r bo'pti lekin. Va mana orqa holatlarimiz zapaskalarigacha bor, benzin bor. Mana orqalari, choklari butun holatda. Tanirovkalargacha qilib qo'yilgan mana tayyor.
Aka neç pul bunun narxi? 2000 kami bor. Kelishtirib beramiz. Xudo xolasa, variant bank yo'llari bormi agar bo'lmasa? Naqdga. Bermaganimiz bo'ldimi naqdga? Telefon qilib so'rsin, gapiring. Kelishtirib berasiz. 2000 mida narxi? 2000 kami bor. 1-16-17 ni yo'lmaydi, bitib qoladi. Telefon raqamingiz 99lik 609 709 7307 raqamlarga telefon qila olasizlar. Qayerda mashinasi hozirda? Qo'rg'ontepa. Bir kamchiligi bormi mashinani bir? Yo'q, tayyora? Bo'la oladi aka, bozoringiz. 97-yilda ishlab chiqarilgan. Ha, 8mi? Koreyski bu. Bo'la oladi, saka diskka balon, kraska qanaqa aka? Kraskasi 100% qildirganmiz. Ustimi? Polni. Polni usti qilib qo'yilgan. 100% usti qilib qo'yilgan. Oldilari ko'rinayotgan bo'lsa 98-yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyator holatimiz oldilari ko'rinayotgan bo'lsa. Motorlari korobka 3400 mingga motor qildirdik. Yangi qilib qo'yilgan motor. Balonlarimiz holati ko'rinayotgan bo'lsa. Karobka 5 talikdir. 5 talik. Ishi holatimiz skinobka, lulum pollik chihol. Polni shumka mashina. Polni shumka 245 ming yurgan Pioneer magnetofon 5 talik karobka. Va mana ichki salon qismlari. Chokilari ko'rinayotgan bo'lsa. Qani? Arqa salonlarini ham bir qator ko'rsatib qo'yik. Mana kalonkalarni udari. Yap-yo, polni shumcha qilib qo'yilgan mashina. Va mana arqa balonlarimiz va choklari. Choklarning oralari. Mashina kaltagi yo'q. Mana kalonkalar. Us litrlarigacha bor ekan, mana yon boshida turibdi. Pioneer, Pioneer, Pioneer. Ya piyoldaki. Neç pul narxi aka bunun? 2300 kami bor. 2300 kami bor, kelishtirib beramiz. Variant bank yo'llari. Banki bera olasiz. Bank orqali chiqaradi bir 1000 puli borga. Chiqaradi. Shu yerda bitadi dokument. Bermaganimiz bo'ldimi naqdga, sir bo'lmasa? 19.5 qilishdi. 19.5 qilishdi. Qo'shilsa yuradimi? Yuradi. Telefon raqamingiz? 95lik 072 072 0122 0122 raqamlarga telefon qila olasizlar. Shu yerda mashinasi Andijonniki. Kelishtirib berishadi. Aziz obunachilarim, Andijon mashina bozoridamiz. 2000-yilda ishlab chiqarilgan tekoyimiz. Ko'rib turibsizlar. Bugun xudo xolasa juma, 6-may, xudo xolasa chiroyli qilib qo'limizdan kelgancha bu qismga tekolardan taqdim etaman. Kraskalari bor do'stlar. Balonlari o'rta holatda. Yurishtirishlar yaxshi deyishdi. Mana balon holatlarimiz. Xo'p, 2000-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Xo'p, 1200 dollarga xudo xolasa ketadi. Lilolim polichihol bar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, 5 talik karobka. 213 ming tablo ko'rsatdi. Va mana chokilarimiz, kraskalari bor endi bir qator ko'rib, tekshirib, minib olinaveradi behijolat. Telefon qila olasizlar. Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Yaxshi, rahmat aka. Yaxshimi? Rahmat o'zingizlar ham o'tib ketgan hayitlar bilan. Rahmat o'zingizlar aytdingiz. Rahmat. Akkumulyator yaxshidir? Akkumulyator yaxshi, yurishtirishi yaxshi. Kraskalari bor endi. Kraska to'ldi endi. Aha. Xo'p, motor korobkalari yaxshi. Yaxshi. Shu yerda mashinasi? Ha. Xo'p, ichlari ko'rinayotgan bo'lsa. Mana. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Balon holatlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa. Narxi 1200 ga ketadimi endi bu? Ha, 1200 edimi? Ha. 1200 ga ketadi. Shu yerda mashinasi? Bir variant yo'llariga bir bank yetmay qolsa olib chiqib beraman. Bank bir 600 500 pulimiz bo'lsa, qolganini shu bank orqali qilib beriladi. Telefon raqami bunga? 93 93lik 250
45-95. Boşu neçiydi? 250-45-95. Qibol jon aka deb murojaat qilishingiz mumkin. Mashina Andijondagi shu yerda bitadi unda xolasa. Bozoringizni bersin.